Ha, yo'q, avvalgilarga buni tavajiyanlarga ko'rsatganmanlarga maqtan. Mana Muslimani tug'ilgan kuni bazmida o'tiribmiz. Annalari, otalari, xolalari, mana momasi kelibdi, mana bobosi kelibdi shahardan, Sardor bobosi. Katta qizimiz. Mana annasi, mana sarpalari. Muslima, Muslima, ayva qil, ayva qil ammajonlarga, ayva. Ayva. Ayva qil, ayva, ayva. Muslima. Muslima, ayva qil. Ayva qilayna. Ayva, ayva, ayva. Issiq ekan voy. Shamda ergan ko'p ekan. Ayva qil. Asalim. Ustingdan shilab tashlaysan. Buni yerda bo'lyapti. Bundan to'rt kesib beringlar, shunga bu iloji yo'qda, baribir yeydi. Bunday oyoq olishadi. Olyapman, olyapman, olyapman. Ko'rinyapti, dada. Sani haqqi to'rt yesam menga. Bu yoqlar tashlashga. Qaysisi senga? Nima deyman? Yongan. Muslima ketyapti. Sardor bobosi chamadan olib kelibdi. Koreyaga ketyapti bu ham ayasini orqasidan, a? Ketyapsanmi? Dadangga ketyapsanmi chemadoningda? Chemadoningda ketib Soliha egallab oldi chemadonini. Soliha ketmoqchi. Shu Soliha o'zim ketaman deyapti. Sundirasan. Ol, emay. Nimani ochaman? Ol, yo'q yemagin. Olinsa xudoy. Qoshiq bormi? Allohni. Buyurma.